Yulduz Usmonovaga qaqshatqich javob qilishdi. Biroz avval xonanda erdan ajrashgan ayollarni unitasiga o'xshatgandi va bu gaplar ijtimoiy tarmoqlarda keskin norozilikni keltirib chiqargandi. Erdan ajragan ayoliga hamma osilaveradi, unitasiga o'xshaydi, hamma kelib siyib ketaveradi, ko'proq qilayotganda. Shundan so'ng Instagram foydalanuvchilaridan biri Yulduz Usmonovaga qarshi fikr bildirib chiqdi. U turmush o'rtog'idan jabr, xiyonat ko'rmagan qo'shiqchining ajrashgan ayollar haqida gapirishi noto'g'ri ekanini aytib, uni laganbardorlikda ayblagan. Sahnadan baqirishni boshlaysiz shallaq xotinga o'xshab. Shunaqangi ayollarning dostoinstvasi haqida gapiryaptimi? Sizni Alfons eringiz sizga ozor bermaganda, boshqalarning eriga o'xshab. Siz O'zbekistondagi eng laganbardor qo'shiqchisiz. Ajrashgan ayollar haqida gapirish sizga qoldimi degan u. Bundan tashqari boshqalar xonandaning qizi Nilufar Usmonovaga ham turmushidan ajraganiga e'tibor qaratib, bu haqida gapirish xalq artistiga yarashmasligini yozishgan. Har kuni sizdan yashirilayotgan voqealar bor. Ularni bilishga tayyormisiz? Unda Telegram kanalimizga ulaning. Havola profil shapkasida.